Salom hammaga, sizlar bilan yana Sardor Yangi. Bugungi videomizda sizlar bilan PUBG Mobile'ga yangi ro'naqa kuchaytiriladigan bug skin qo'shildi. O'yinda birinchi bor bugiga mana shunaqa kuchaytiriladigan skin qo'shilishi mana ko'rishlaringiz mumkin. 1-chi level, 2-chi level, 3-chi levelga kelchat bo'ladi. 4-chi levelda mana to'liq ko'rinishi o'sha dinozavrlar rejimiga mos ravishda yasalgan. Mana shu bug edi. Ruletkasiga akkauntimizda 8400 UC bor. Mana shuni open case qilib ko'ramiz. Qani omadimiz kelib bug edi tushira olamizmi? Kuchaytira olamizmi? Mana shu videomizda batafsil birgalikda omadimizni sinab ko'ramiz. Videoni boshlashdan oldin videoga like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Va bu videomizga ham bitta RP qo'yilgan. Bo'lmasam videomizni boshlaymiz. Aytgancha, o'yinga yangi sabitsiya qo'shildi. Mana bu yerda награда за покупку, ya'ni UC sotib olganingiz uchun sovg'a beradigan maxsus sabitsiya qo'shilgan. Ko'rishlaringiz mumkin. Mana shu yerda akkauntingizga UC tushirish orqali siz bonuslar olishingiz mumkin. Masalan, birinchisi 60 UC. Akkauntingizga 60 UC yoki undan ko'proq tushirsangiz, yana 60 UC qo'lga kiritasiz. Yoki 300 UC undan ko'proq tushirsangiz, 200 UC foyda qilasiz. Yana 600 UC tushirsangiz, 220 dan ko'p foyda qilasiz. Keyingisi 1500 UC, mana 1500 maxsus yashikcha beradi. Bu yashikchadan ichidan omadingizga esa eng kamida 220 bo'lmasam 900 UC tushirib olishingiz mumkin bo'ladi. Keyingisi 3000 UC, buning ichidan mana eng kamida 300 UC olasiz. Eng ko'pida 1500 UC ni qo'lga kirita olasiz ekan va eng kam eng pastida 6000 UC bor. 6000 UC sotib olish orqali eng kamida 400 UC va eng ko'pida 3000 UC ni bonus sifatida qo'lga kiritasiz. Menimcha bu juda ham zo'r. PUBG Mobile'dan birinchi bor mana shunaqa saxiylikni ko'rib turibmiz. Mana hozir men akkauntimga shu 600 UC yoki undan ko'proq tushiraman. Biz Telegramdagi Sardorgan UC adminlarimizga murojaat qilishlar mumkin. Ular bu paytda UC tashab berishadi. Hozir men ham aytdim, mana shu akkauntimga 600 emas, 720 UC tushirib berishadi. Hozir 600 UC yo'q bizda. 600 UC ning puliga 107 000 so'mga 720 UC tashab berishadi. Sizlar ham xuddi shu tarzda adminimizga yozib, UC'lar sotib olishlari mumkin. Daje adminlarimizni o'zida ham hozir o'sha 660 emas, 720 UC bo'lib tushyapti. Masalan, hozir men akkauntimga tushiraman va qanday qilib olishni sizlarga ko'rsatib beraman. 2 hours later. Mana hozir akkauntimga UC tushadi 8400 da, mana 9128 UC paydo bo'lib qoldi va savetchamizga kirib, mana bu yerga o'tsak, o'zi mana 600 UC dan ko'p tushirganim uchun 3 xil sovg'ani beradi. Olamiz. Yana olamiz. Va yana olamiz. Mana ko'rishlaringiz mumkin, o'zi mana shu yerda o'zidan ham 420 ga 60 bo'lsa, 480 UC foyda qilyapmiz. 720 ga 480 ni qo'shsak, 1100 UC akkauntimizga tushyapti. Shuna qilib 720 UC puliga o'sha 1100 UC qo'lga kiritasiz. Mana uncha bu juda ham zo'r, PUBG Mobile'dan bunaqa zo'r narsani kutmagandik. Bo'lmasam, open case'imizga o'tamiz va bugimizni ochishni boshlaymiz. Qani, bo'lmasam birinchi 10 UC dan boshlaymiz. Yaxshisi 10 UC ga tushib qolsa zo'r ish bo'lardi. Xo'sh. Yo'q, 10 UC ga Cerebro. Nima kerak Cerebroni ruletkaga qo'shib bilmadim. Hatto 200 ta popularnost qo'shganda ham yaxshi bo'lardi. Cerebro lekin umuman kerak emas edi. Nu mayli, nima deymiz? Birinchi 10 taligimiz. Cerebro klassik kupon, klassik kupon. Yana kupon. Xo'sh, yana Cerebro. Hozircha legendarnidan ham hech qanaqa xabar yo'q. Buni ko'rishlaring mumkin. Faqat yana Cerebro bilan kupon beryapti xolos. Voy, buni qaranglar. Eng omadsiz birinchi 10 taligimiz mana shu bo'ladi. Faqatgina klassik kupon beryapti. Nu mayli. Klassik yig'ib turadim, kakaro o'shanga kerak bo'ladi. Masalan, keyingi 10 taligimiz. Faqat serverda propis qilaylik-chi. Klassik kes bilan bitta motor berdi, dvigatel. Bir nima qilish kerak, chota omad kelmayapti. Boshqatdan kiramiz. Skinni ko'ramiz, buni kelchat-bilchat qilib ketadi. Tomosha qilib chiqamiz. Endi o'zgarish mumkin, chunki bizga vashcha normal narsa bermayapti. Ajabi legendarni skinni ham bermayapti. Qaranglar, faqat server beryapti. Kupon. Kupon Cerebro juda sekin aylanar ekan, to'g'risi. Juda sekin aylanar ekan deb turdim. Mana 3-chi 10 talida o'sha bugni tushirib oldi akalar. Gap yo'q, omadimiz keldi. Mana har doimgidek ko'rishlar mumkin. O'sha 31 ta ochgan bo'lsak, 3-chi 10 talida bugni tushirib oldik. Mana garantiya ham bor ekan mana. Garantiya olamiz. Endi bugga o'tamiz. Mana ko'rishlar mumkin, bugni o'zi obuldim. 3-chi 10 talida yo'q, mana hozir kuchaytiraman. O'sha 2-chi level qildim mana. U endi 3 qilsam, 3 qilishga 8 ta anaqa dvigatel kerak ekan. 8 taga kelchat qilaman va 14 taga full ko'rinishga o'zgartira olaman ekan. Bizga opshi bo'lib
6-yu 20-ta dvigatel kerak bo'lar ekan. Bo'lmasam ochib ko'ramiz. Yana 1-2-ta 10-tali ochamiz. Keyin mototsiklli kesk o'tamiz. Chunki yetta dvigatel yig'ish osonroq ma'lumcha bundan ko'ra. Bitta faqatgina bunaqa serebro beryapti xolos. Ibrola birola mototsikllarni ham kolleksiyamizga olamiz. Bu juda sekin ekan, rolitga to'g'risi uni qo'shlanmagan. Faqat serebro beryapti. Mana garantiya nima gapda? Garantiya ham o'sha faqatgina bitta dvigatel berar ekan. Bitta garantiya ochamiz bo'lmasam. Mana qo'shlanib ketgan, bitta daje dvigatel bermayapti bu kesimizdan. Bagi davolik dvigatelda endi mana bu yerdagi boshqa keslarimizdan yig'sak bo'ladi. Mana shu yerda menimcha dvigatelni ko'proq beradi, qani omadimiz sinab ko'ramiz. Ham bu yashikdan tushish ehtimoli ko'proq dvigatelni. Tak, davay. PUBG dvigatel ber bizga ko'proq, ana ko'rishlar mumkin. Agar sizlar ham bug tushirgan bo'lsalaring, dvigatelni mana shu yerdan yig'ishlaring kerak mana. Uji 6 ta dvigatel. 5400-ga, 5400-ga 6 ta dvigatel. Uji biz hozir kilchat qilamiz bugida. Bo'ldi, bugida tushirib mana shu yerga ko'taringlar. Tinchgina. Mana ko'rishlar mumkin. Sizlar yaxshisi shunaqa umumiy fikr qilish kerak. Mana shu yerdan normal dvigatellarni qo'lga kiritish kerak. Plus mana bu yerda ovozlarni ham, datchalarni ham qo'lga kiritasizlar. Doim buni ochib ko'ramiz. Mototsikl tushib bo'lsa ham yaxshi. Bu Dugatti bor-u, bu yerda mototsikllar ham normal, chiroyli mototsikllar. Davay, ko'proq dvigatel ber, bizga mototsikl kerak emas, to'g'risi. Voy, yaxshi, yaxshi, davay. Ko'proq yuqorish kerak, biz o'sha bagimizni qo'yib qolamiz. Juda ham chiroyli, kilchatli bagi. Davay endi. Xo'sh, bu ham dvigatel bermay qo'yapti. Endi buni ochamiz. Garantirovaniyadan hozir qanaqadir mashina ham olamiz buni ustidan ham. Davay endi. Yaxshi, dvigatel. Yana dvigatel. O'zi nechta bo'ldi ekan ko'ramiz. 15 ta bo'pti. Yana 5 ta dvigatel bo'lsa, biz o'sha mashinamizni o'sha full qo'yamiz. Mana hozir bizdan garantdan o'sha qanaqadir skin yana kolleksiyamizga tushirib olamiz. Normal, normal, yomon emas. Oxirgi payt o'sha open keslarimiz normal, omadli kelyapti. O, chiroyli dacha. O'sha yangi yilda dachasini berdi. Yaxshi, rahmat. Masalan, bunisiga o'tamiz. Buni ham garantini olishimiz kerak. O'zi aslida mana buni ochishim kerak edi, chunki buni ichidan ovoz tushib qolsa ham bizga o'sha bunaqa berardi, yana bitta dvigatel. Nima, mayli endi. Bularni ochib qo'ydik. Davom etamiz. Propusk. Yo, bittan berish qiyin bo'lyapti nimagadir. Garantiya olaylik, keyin o'sha AEG'siga o'tamiz yaxshisi. Yaxshi, 3-ta. Yana 2-ta kerak bizga. Yana 2 dona. PUBG 2 dona dvigatel kerak bo'ldi, biz bittan chiqib ketamiz. Propusk. Aylan endi. Yo'q. Necha yusimiz qoldi? 1400 yusimiz qoldi. Yetadi menimcha ikkita dvigatel olgani. Hozir bizga menimcha mashina ham beradi. Davay, 2 ta. Voy, bitta berdim qaranglar. Oxirgi 10 taligimiz, hajjab dvigatel berish kerak va bitta mototsiklni ham olamiz. Nimayli, hamma yusimiz ketgan bo'lsa ham, hamma yusimizga mashinaga skin ham oldik, hozir mototsikl ham olamiz va bagimizni ham full qilib olamiz agar dvigatel tushsa. Mototsikl, rahmat, chiroyli mototsikl. Dvigatel bo'ldi, uje bagimiz tayyor, bagimizni full qilamiz. Va yusimiz ham qolmadi. Ну, уже бонусни юсидан албатта оламан, админлардан юс ташатып. Sizlar ham ulgurib qolinglar agar donator bo'lsalaring, chunki bunaqa imkoniyat kam bo'ladi. Bo'lmasam ko'p yig'ib pishqilya. Yoki kammi? Kam yig'ibmiz menimcha, yusimiz hozir full qilgani yetmasa kerak. 8 ta ekan bu yerda, 24 ta kerak edi menimcha. Buni hozir yusib tashab bo'lmasam yana ochib davom etamiz. Tak, kilchat qilamiz bagimizni. Kilchat bo'ldi, endi 2 dona o'sha dvigatel bilan anaqani bagimizni pul qila olamiz ekan, adashib ketibman hisobda. Davayci, bor yusimizga ochib ko'raylikchi, bor yusimizga chiqib qolarmikan 63-dan. Qani, 63-ga 2 dona dvigatel berarmikan PUBG? Davay. Yo, shu yerda bermayapti, hozir 300 yusi tashab bitta 10 tali ochib ko'raman, bitta 10 talida 2 ta dvigatel chiqib qolishi kerak. Bo'lmasam, hozir adminlarga murojaat qilib, o'sha yusida tashatib olamiz. Xo'p, mana adminimiz yusi tashab berdi, 650. 300 yusimiz bo'ldi, qani 650 300 yusimizdan bitta 10 talidan 2 ta dvigatel olamizmi? Bo'lmasam yana tashaymiz.
lagimizni baribir full qolishimiz kerak. Voy, propusk. U yaxshi ham propusk qilibman-a. Ovozni berdi. Yaxshi ham ovozni berdi. Uni 5 ta naqa berdi. Uni oldin o'sha ovozni ochishim kerak edi. Hal ahmoqlik qildim-o, lekin baribir ikkita skinni qo'lga kiritdim. Yomon emas, mana bu dachani oldim i o'sha mototsiklni ham oldim. Endi esa o'sha bagimizni full qilamiz. Uni ko'rishdan mumkin 10000 USG bagida olib, tushirib full qilib, yana bir ikkita skinlarni oldim. Agarda ovozni ochganimda tezroq full qilardim, to'g'risi. Nu kolleksiyamga baribir ikkita skinni ham oldim. Manimcha open case'imiz har doimgidek omadli, qiziqarli bo'ldi. Hozir mana bu yerdan shu transport o'rniga bagida qo'yib qo'yamiz. Mana bagida ko'rishdan mumkin, nu oddiy bagiga o'xshaydi-yu, baribir kuchaytiradigan bagi anchagina chiroyli. Masalan, hozir klassik rejimdan birorta joyda bagida odamni kill qilib, kill chatini tomosha qilib ko'ramiz, livga kiramiz. Livkda bagimizni hozir sinab ko'ramiz. Hop, mana Erangilni bo'ylab rosa qidirdim, livkni qidirdim, livkda bagi bo'lmas ekan. Rosa qidiribman. Oxiri mana Erangilni boshlab, mana Erangilni o'tirdik bagiga ko'rishlaring mumkin. Bagida mana ichki qismi, ichi oddiy, o'sha oddiy bagi bilan bir xil tashqi ko'rinish mana. Normalni balonlar, chotki o'zi ham, chotki o'sha ko'rgan bilinadi, kuchaytiradigan bagiligi minganingizda ham bilinadi, mana ko'rsatayotgan uchun balonlari ancha baland. Hozir mana boshqa skinga qo'yamiz mana. Nu farqi bor baribir, mana alligator bilan farqi. Ko'rsatayotgan mumkin. Va sal pal bagatiro, ya'ni qanaqadir bo'yroq ko'rinishi anchagina chiroyli, balonlari ham qanaqadir ninachalari bor. Boshqa bagilar mana oddiy. Baba oddiy bagi ham chiroyli, mana alom bor kediki. Nu bu ham chiroyli mana. Mana shammaz ko'rinishi ham o'zi ham chiroyli. Bagi endi 10000 USG arzidimi yo'qmi bilmadim. Arzidimi yo'qmi kommentarda o'z fikringizni qoldiring. Aytgancha, bundan oldingi videomiz prokachka akkaunt bo'lgan, ya'ni obunachini akkauntini bepul kuchaytirib beramiz, o'sha random tarzda obunachimizni aniqlab olamiz. Omadlari kelib, akkauntlarga kirib, akkauntlarni kuchaytirib berganmiz. O'shanda sizlar ham kommentariyaga Telegram profillarini yozib, komment yozib qatnashishlaring mumkin. 26-chi kuni mana shu g'oliblarni aniqlayman. O'shanda sizni profilingiz chiqib qolsa va shartlarni to'liq bajargan bo'lsangiz, sizga ham akkauntingizga 24000 USD tashlab, o'sha biror bir rolik keladi, kestlar ochib, akkauntingizni kuchaytirib beramiz. O'shani ham qatnashish esdan chiqmasin. Orqada mana odam bor ekan, hozir odamni o'ldirib, qo'y, ana yonimda ham bor ekan. O'ldirib kill chatni ko'ramiz. Mana kill chati, uni chiroyli mana kill chat bilinadi. Gap yo'q, kill chati ham chiroyli ishlashgan, o'zi ham chotki bug edi mana. Mana kill chat yana. Chiroyli, gap yo'q. Men olganimga afsuslanmayman. Kolleksiyaga bo'laveradi, juda ham chiroyli bagi va menimcha video ham ancha qiziqarli chiqdi. Hozir mana bu odam botni ham o'ldiramiz. Hop. Va mana o'sha kill chat, o'sha O'zbekiston bayrog'iga mos tushar ekan va chiroyli kill chat. Xullas, shu bilan bizning videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Hozir bitta RP g'olibini aniqlab, videomizni tugatamiz. Hop, bo'lmasa o'sha bitta RP g'olibini aniqlaymiz. Buning uchun o'sha oxirgi open case videomiz mana bu. Deran zavlat ochgan videomizda nimagadir layklar soni kam. Hozir layk bosmagan bo'lsangiz bosib qo'ying, esdan chiqib qolmasin. Oldinlari 40 mingta prosmotrga 10 mingta layk bo'lardi. Hozir ancha kamayib qolgan. Ko'pchilikda layk bosish esdan chiqib qolyapti. Mana ham layk bosinglar deb aytish esimdan chiqib qolyapti. Bo'lmasam, video linkini qo'yamiz. 2400 ta kommentariyadan hozir bitta yarpa g'olibni aniqlab, akkauntlariga UC'larini tashlab beramiz. Ana to'layapti. Hozir 100% bo'lsa o'sha yarpa g'olibini aniqlaymiz. Mana bo'lmasam ketdi. Jamshid Qodirov mana 14-11 deb yozib turar, menimcha nechchi soatda ko'rib turganlar yozganlar, afsuski ID qoldirmadilar, masalan keyingi qolibimizga o'tamiz. Bunyod 38-88 mana ID qoldirishibdi, hozir mana shu IDga RPga yuzi tashlab beramiz va ekranlaringda o'sha RPga yuzi tushganini ko'rishlaring mumkin. Xullas, shu bilan bizning videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqsa layk bosinglar, kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Sizlar bilan Sardorgen kanali bo'ldi. Hammaga omad, doimo birinchi o'rinlarda bo'linglar.